Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda Isroildagi qamoqxonadan qochib ketgan falastinliklarning barchasi uchlandi. Ozarbayjon UzAuto Motors avtomobillarni yig'ishni yo'lga qo'yadi. Turkmanistonda qizilmiyadan koronavirusga qarshi dori yaratiladi. Eron yadroviy dasturining otasi Isroil razvedka agentlari tomonidan o'ldirilgan. 1-noyabrdan Qozog'istonda yangi yo'llar pullik bo'ladi. Taliban afg'on sportchilari uchun yangi dizaynni taqdim etdi. Avstraliyada pandemiya cheklovlariga qarshi politsiya va fuqarolar o'rtasida to'qnashuv ro'y berdi. Senator edi, endi prezident bo'lmoqchi. Menni Pakyao saylovda ishtirok etadi. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalda kuzatib borishingiz mumkin. Avstraliyada pandemiya cheklovlariga qarshi politsiya va fuqarolar o'rtasida to'qnashuv ro'y berdi. Avstraliyaning Melburn shahrida koronavirusga qarshi kurash choralarini kuchaytirish haqidagi qarorga qarshi miting bo'lib o'tdi. Xabar berilishicha, juma kuni barcha ovqatlanish va dam olish joylarini yopilishiga sabab bo'luvchi cheklovlarga norozilik bildirgan o'nlab quruvchilar va ta'mirlash ishchilari Melburnning asosiy ko'chalarini to'sib qo'yishgan. Ishchilar stullarni shaharning markaziy ko'chalariga olib borib, jamoat transportini to'sib qo'yishib, ular ovqatlanishga boshqa joylari bo'lmaganligi uchun buni ochiq havoda qilishlarini aytishgan. Shanba kuni esa Melburnda COVID-19 cheklov choralariga qarshi fuqarolar va politsiya xodimlari o'rtasida yirikroq to'qnashuv yuz berdi. Politsiya namoyishchilarni tarqatish uchun ko'zdan yosh oqizuvchi gaz ishlatib, 200 dan ortiq namoyishchilarni hibsga olgan. Matbuotning mahalliy politsiyaga tayanib xabar berishicha, 6 nafar politsiyachi jarohatlar bilan shifoxonaga yotqizilgan. Bugun biz o'z erkinliklarini himoya qilish uchun emas, balki shunchaki politsiya bilan to'qnashish uchun yig'ilgan namoyishchilar guruhini ko'rdik degan to'qnashuvdan so'ng Victoria shtati politsiya boshlig'i Mark Gallatin intervyusida. Taliban afg'on sportchilari uchun yangi dizaynni taqdim etdi. Taliban mutasaddisi Maulavi Bashir Ahmad Rostamzay afg'on sportchilariga yangi uslubdagi sport kiyimlarini topshirdi. Bu haqda Sputnik xabar qildi. Jismoniy tayyorgarlik bo'limi boshlig'i Maulavi Bashir Ahmad Rostamzay yengil atletika, boks va paralimpiya o'yinlari rasmiylari va sportchilari bilan uchrashdi. Ma'lum qilishicha, Rostamzay ularga Taliban bayrog'i uslubida tikilgan yangi forma to'plamlarini sovg'a qilgan. Senator edi, endi prezident bo'lmoqchi. Menni Pakyao saylovda ishtirok etadi. Menni Pakyao ismi bilan taniqli bo'lgan filippinlik bokschi va senator Emmanuel Dapidram Pakyao 2022 yilgi saylovlarda prezidentlik uchun kurashadi. Senator Menni Pakyao 2022 yilgi saylovda prezidentlikka nomzod sifatida o'zi rahbarlik qilayotgan Filippin Demokratik Xalq Hokimiyati partiyasidan qatnashadi. Qayd etish kerakki, bundan avval Filippin Demokratik Xalq Hokimiyati partiyasidan senator Christopher Bongoga mamlakat prezidentligiga nomzod bo'lish taklif qilingan. Biroq uning o'zi bunga qiziqmasligini aytgan. Eslatib o'tamiz, sentyabr oyida Filippinning amaldagi prezidenti Rodrigo Duterte 2022 yilgi saylovlarda mamlakat vitse-prezidentligi uchun nomzod sifatida rasman ko'rsatilgan. 1-noyabrdan Qozog'istonda yangi yo'llar pullik bo'ladi. Qazavtojol kompaniyasi yaqin vaqt ichida foydalanishga tayyor bo'lgan pullik uchastkalar sonini e'lon qildi deb xabar bermoqda Kazinforum. Hozirda Nur-Sulton, Pavlodar, Chimkent O'zbekiston chegarasi, Shuchinsk-Kokshetau, Qapshag'ay-Taldiqo'rg'on, Chimkent-Taraz, Taraz-Qaynar, Chimkent-Qizilo'rda uchastkalari pullik yo'llar qatoriga qo'shilishga tayyor. Bu hududlar barcha zarur jihozlar bilan jihozlangan. Shu uchastkalarni ishga tushirish to'g'risidagi buyruqlar loyihasini davlat organlari ma'qullagan. Birinchi toifali ushbu yo'l uchastkalarida pullik yo'llarni joriy etish 2021 yil 1-oktyabrdan sinov rejimida, 2021 yil 1-noyabrdan foydalanishga topshiriladi. 2013 yilda 1-Nur-Sulton-Shuchinsk pullik uchastkasi joriy qilinganligidan buyon pullik yo'llar uchun to'lovlar stavkasi o'zgarmadi va o'zgarishsiz qoladi. 2-toifali yo'llar uchun tariflarni pasaytirish rejalashtirilmoqda. Eron yadroviy dasturining otasi Isroil razvedka agentlari tomonidan o'ldirilgan. Eron yadro dasturi rahbari deya atalgan Eron yadroviy olimi Mohsen Fahrizoda Isroil maxsus xizmati Mossad agentligi tomonidan o'ldirildi. Ular qotillikni maxsus yaratilgan qotil robot yordamida amalga oshirishgan. Bu haqda The New York Times nashri Amerika, Isroil va Eron rasmiylari hamda operatsiya tafsilotlari bilan tanish bo'lgan razvedka xodimlariga tayanib xabar bermoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, 2007 yildan beri Mossad Fahrizoda bilan yadroviy qurol ishlab chiqarish dasturida ishlagan 6 eronlik olimni o'ldirgan. Agentlar 2009 yilda Fahrizodaning o'zini yo'q qilishga urinishgan. Biroq razvedka operatsiya buzilgan deb gumon qilib, uni oxirgi lahzada bekor qilgan. Yangi operatsiyaga tayyorgarlik 2019 yil oxiri va 2020 yil boshlarida Isroil rasmiylari va AQShning yuqori martabali amaldorlari o'rtasida bo'lib o'tgan uchrashuv
uchrashuvlardan so'ng boshlandi. Ularda Yossi Koen, o'sha paytda Mossad direktori, AQShning sobiq prezidenti va davlat kotibi Donald Trump va Mike Pompeo hamda Markaziy razvedka boshqarmasining sobiq direktori Gina Haspel qatnashgan. Trump 2018-yil bahorida AQSh yadroviy bitimdan chiqishni e'lon qilganidan keyin Isroil unga qaytishga qaror qildi. Faxrizoda 2020-yil noyabr oyining oxirida Eron shimolidagi Mazandaran viloyatida o'ldirilgan. U bo'lgan mashina masofadan boshqariladigan katta kalibrli qurollangan o'qqa tutilgan. Ozarbayjon UzAuto Motors avtomobillarni yig'ishni yo'lga qo'yadi. Ozarbayjonning Hajigabul shahrida 17 sentyabr kuni UzAuto Motors va Samavto zavodi ishlab chiqarish liniyalarining tantanali ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Bu haqda UzAuto Motors axborot xizmati ma'lum qildi. Xabarga ko'ra, General Motors bilan o'zaro kelishuvga erishgach, UzAuto Motors Chevrolet avtomobillarini Ozarbayjonda sotishni boshlashi haqida e'lon qilgan. Ozarbayjon tarafdan ishlab chiqarilish bo'yicha hamroh sifatida Baku shahri yaqinida joylashgan Hajigabul sanoat kvartali tarkibiga kiruvchi Azermash ham ishtirok etgan. Tomonlar o'rtasida 2021-yil 21-iyulda imzolangan kelishuvga asosan loyihani amalga oshirish uchun imkoniyat yaratildi. 2021-yilning aprel oyida Hajigabul sanoat kvartalining ochilish marosimida Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyev loyihaga start beruvchi rasmiy tugmani bosdi. Azermash zavodida ishlab chiqarish liniyalarining tantanali ishga tushirilishiga O'zbekiston bosh vaziri moliya, iqtisodiyot va kambag'allikni qisqartirish masalalari bo'yicha o'rinbosari Jamshid Qo'chqorov onlayn tarzda tantanali nutq so'zladi. O'zbekiston delegatsiyasiga UzAuto sanoat boshqaruvi raisi Shavkat Umrzoqov boshchilik qildi. Ozarbayjon tarafdan tadbirda mamlakatning iqtisodiy vaziri Mikhail Jaborov ishtirok etdi. Ma'lumot o'rnida hamkorlikning dastlabki bosqichida Azermashning ishlab chiqarish quvvatlari 5000 donagacha, Samavto avtobuslarini esa yiliga 1000 donagacha miqdorda ishlab chiqarish va sotish rejalashtirilgan. Isroildagi qamoqxonadan qochib ketgan falastinliklarning barchasi ushlandi. Isroil mudofaa kuchlari sentyabr oyi boshida mamlakat shimolidagi qamoqxonadan qochgan oxirgi 2 falastinlik mahbus hibsga olinganligi haqida xabar berdi. Tegishli bayonot 19 sentyabr kuni Isroil armiyasi saytida e'lon qilindi. Isroil mudofaa kuchlari, xavfsizlik xizmati va Jenin shahri politsiyasi tomonidan o'tkazilgan qo'shma operatsiya chog'ida qochgan 2 mahbus qo'lga olindi, deyiladi xabarda. Qayd etilishicha, hozirda mahbuslar xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan so'roq qilinmoqda. Turkmanistonda qizilmiyadan koronavirusga qarshi dori yaratiladi. Tez orada Turkmanistonda yangi dori, qizilmiya ildizi ekstraktidan tayyorlangan tabletkalar paydo bo'ladi. Dorivor o'simliklardan yangi turdagi dori-darmon ishlab chiqarishni Turkmen Derman Senegat uyushmasining Sog'liq mahalliy farmatsevtika kompaniyasi yo'lga qo'ydi, deb yozadi Turkmaniston gazetasi. Qizilmiya ildizi C vitamini va efir moylariga boy. Undan asosan yuqori nafas yo'llari kasalliklarida yumshatuvchi, yallig'lanishga qarshi vosita sifatida foydalanish tavsiya etiladi. Bundan tashqari, ildiz tarkibida shirin ta'm beradigan glitserizin kislotasi mavjud. Shuning uchun u shakarga qaraganda 40% shirinroq. Qandli diabet bilan og'rigan bemorlar uchun tibbiy ovqatlanishda keng qo'llaniladi. Bu kislota ham antiviral ta'sirga ega. Turkmanistonda qizilmiya qayta ishlanadigan bo'yan deb nomlangan butun agrosanoat majmuasi ishlaydi. Korxona qizilmiya ildizidan foydali moddalar bilan choy, ekstrakt, balzam, kapsula tayyorlaydi. Turkmanistonda qizilmiya, prezident Gurbanguli Berdimuhamedovning so'zlariga ko'ra, koronavirus infeksiyasining yangi turiga qarshi kurashda yordam berishi mumkin. O'tgan yilning dekabr oyida davlat rahbari Turkmaniston Fanlar Akademiyasi rahbariga va Sog'liqni saqlash va tibbiyot sanoati vazirligiga bu sohada tadqiqotlar olib borishni topshirgandi.